Hop, akil hamaga salom. Hammamizda bo'layotgan muammo svet yo'q yana. Xato bo'lmasin. Biz endi o'zimiz uchun mana akkumulyator qilib olganmiz. Hop, bu endi brek post mana nastare ishlagani. Bu tanayotgan bo'lsangiz M60 Nexus 3000S bo'ladi. Ulanish tartibi. Har doimgidek 4-chi oyga massa, pastdan birinchisi bu birdan boshlanadi. Tepaga qarab ko'tarilib ketadi. 4-chisi massa 17 plus pastayanni bo'ladi. 47-chi oyog'i mana mana 47-chisi bu cherizamok bo'ladi. Endi bizga Kanhai Kanlow liniyasi bo'ladi. Kanhai bu высокийisi bo'ladi. Kanlow niski chistada bo'ladi. Endi xullas buni o'qishga qo'yuvdik. Xullas akamizda mana 62 pilli yozilgan ekan, kodlab qo'yilgan ekan akamizga mana. O'qishga beradigan bo'lsak, hozir mana chiteniga beradigan bo'lsak, 62 pin yozgandan keyin hozir ko'rishingiz mumkin, yarmiga borganda o'qib turib tashlab yuboryapti bunimiz. Xo'p, unisi ham yetishmamas. Endi bizda mana ulanish tartibi mana qisqacha qilib yozib qo'yganmiz mana M60. Barcha M60lar to'g'ri Gentra'da ham xuddi shu holat mana 17 bu cheriz zamok mana AKB qilib qo'yganmiz. 47-chisi bu cheriz zamok mana постоянный аккумулятор. 54 o'sha aytganimizdek высокийisi. Xo'p, 55-i niskisi. Mana shu o'rtaga borganda shu tashlab yuboryapti akamizda. Bu nimadan darak? Bu endi kodlangan bo'ladi bu. Memez 62 ming yozganda kodlab qo'ygan bo'ladi mana. Oxiriga kelganda mana chiploader ham o'qolmayapti. Kombikda bu sraz tashlab yuboradi bu holatida. Kombikdir umuman o'qishga bermaydi. Endi bunga nima qilamiz? Bunga endi stok yozamiz bitta. Zavodskoy programma yozib turib, keyin boshqa tadan periprogrammani ham qo'llaymiz akamizga. Immov qilish kerak bo'ldi akamizda. Hozir mana 4-chisi massa har doim ko'rsatib qo'yganimiz. Mana shu raspinovkasini o'zingiz uchun eslab qo'ysangiz, keyinchalik nastare tiklangani bo'ladi. Xo'p, endi akamizga stok fayl toptirib, stok yozishimiz kerak bo'ladi boshqa. Hozir shuni ham yozib, xudo xolasa tiklab buni ham boshqa tadan immov fayl yozib, hozir akamizga olib borib, mashinani ham yurgizib berganimiz ko'rsatamiz, xudo xolasa. Xo'p, akalar mana bu akamizning uji yechib qo'yishgan ekan. Mana immobilizer shtekeri bor mana. Shu immobilizer o'zini transponder o'qiydigan, kalit o'qiydigan mana shu razvodchik bo'ladi. Xo'p, endi buni tagida shtekerni mana yechib qo'yish kerak bo'ladi, immov yozgandan keyin. Nima desa, ertaga problem bo'lmasligi uchun mana masalan o'qib yozishda boshqa narsada. Endi bu narsa bir marta emas, ikki marta bo'lgani uchun akamizga yana immov qilib berishga qaror qildik. Bir-ikki marta shunaqa bo'lib qiynagan, uchib qolib yurmay qolgan. Akamiz akkumulyator uzib ulaganlarda ham ish bermaganligi sababli hozir immov qilishga qaror qildik. Mana ko'rib turibsizlar, shu shtekerni uzib qo'yasizlar mana tagidagini. Tagidagini uzildi. Endi immov yozgandan keyin biroq akamizga xo'p, zastavkalarni ham tozalab beramiz. Xo'p, atyorka shartmas ekan. Kerak bo'lsa mana berasin. Xo'p, Nexus 3000 mana miyasini yechganda akalarimiz olib borib berishdi. Hozir ustaxonaga keldik hozir. Xo'p. Endi hozir biroq zastavkani tozalab turib, biroq adaptatsiya qilib beramiz. Bittada akamizga shu bilan ishlari bitadi tezda. Usta aka nima gap? Yaptimi aka? Xo'p. Zastavka kirganmi yo toza ekanmi? Kirgan biz zastavkamiz. Mana endi biz 3 pakalini gaz ekan. Qarib kirib olgan. Xo'p, endi bundoq qil Rafojon. İlacı bu saşını gazetleri uzun geçken 10 külü çoğuken kemizde gazetleri uzun geçken üstünden tozalıp koyu kalırsan. Üstünden tozalıp koyu kalı hazır tezde işimiz sıfatlı yıkı veriyoruz tezde günde fakat. Geçmezden durup. Tamam, bu niye mi hazır? Miyemiz opkegen miyemiz bana. Bakelerim sada boyu bulan şu konu dışarı. Yani kulak kalırsa bana. Nastale okuşke vermedi bu. 62 bin programı yazılıyken kodlanıyken. Bunun hazır stok zavodskoy yazıp durup birinci. Polni full yozib turib, fulldan keyin inaki immo faylimizni tayyorlab qaytadan yozdik. Xudo xolisi shu faylimizni hozir yurgizamiz boshladik.